Dajjal chiqish oldida ko'riladigan alomatlar. Savol. Assalomu alaykum. Dajjal chiqish oldida qanday alomatlar ko'riladi? Agar u chiqsa, qanday qilib fitnasidan saqlanamiz? Uni qanday taniymiz? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Dajjal degan so'z yolg'onchi, kazzab, ko'z bo'yamchi, haq bilan nohaqni aralashtirayotguchi, qoplayotguchi degan ma'noda bo'lib, uning fitnasi butun dunyoni qoplaydigan bo'lg'achqa shundoq deyilgan. Yana u yakchashma bo'lib, o'ng ko'zining o'rni surtilgandek tub-tuz bo'lg'achqa Masih deb atalgan. Qur'on Karim Dajjalning chiqishiga mundoq ishorat qilgan. Rabbangning ba'zi oyatlari keladigan kunda ilgari iymon aytmagan yoki iymon aytib yaxshi ish qilmagan kishiga u kunda aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. An'am surasi 158-oyat. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundoq degan: Taki da'vosi bir bo'lgan ikki cho'ng musulmonlar jamoati o'zaro urushib, o'ttirisida cho'ng qirg'inchilik bo'lmoqcha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Yana har biri men Allohning payg'ambari deb da'vo qiladigan 30 ga yaqin kazzab dajjal o'ttirg'i chiqmoqcha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Yana ilm ko'tarilib, yer tavrash ko'payib, vaqt qisqarib, fitnalar avib, qirg'inchilik ko'p bo'lib, mol-mulk ko'payib, eshib tashmoqcha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Sizlarning ichinglarda mal dunyo ko'payib, eshib-deshib, mal dunyo egisi sadiqasini qabul qiladigan odam izlab bosh qatoradigan, izlab tepib uningga sadiqasini tanglasa, u odam buningga hojatim yo'q demagicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Yana kishilar egiz imoratlarni silish bilan faxrlanmagicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Yana bir kishining qabrisidan o'tib ketib o'tib, g'am andishisining ko'pligidan uning o'rnida bo'lgan bo'lsamchu deb qolmoqcha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Yana taki quyosh kun petishdan chiqmoqcha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Quyosh chiqib xaloyiq uni ko'rganda zamin ustidagilarning hammasi iymon aytadi. Mana ashu chog' ilgari iymon aytmagan yoki iymon aytib yaxshi ish qilmagan kishiga u kunda aytgan iymoni foydasiz bo'ladi degan chog'dir. Qiyomat cho'qim ikki kishi raxtlarni oldilariga yeyib, tex sodisini puttirib yoki uni qatlab yig'ib bo'lguncha qoyim bo'lib ketadi. Qiyomat cho'qim kishi sutlik tugisining sutini sag'ib qaytib texi uni ichib bo'lguncha bo'lib ketadi. Qiyomat cho'qim u kishi o'qirg'i lay suvavitib texi uningda ulug'ini sug'armasdanla qoyim bo'lib ketadi. Qiyomat cho'qim kishi loqmasini og'ziga opirishiga qoyim bo'lib ketib, uni yeyolmay qoladi. Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundoq degan: 3 narsa borki, ular chiqsa, ilgari iymon aytmagan yoki iymon aytib yaxshi ish qilmagan kishiga u kunda aytgan iymoni foydasiz bo'ladi. Biri kunning mag'ribdan chiqishi, yana biri dajjalning chiqishi va zamin ulug'ining o'rtaga chiqishi. Yuqorqi hadislarda dajjal chiqish oldi keynida ko'riladigan alomatlar bayon qilingan bo'lib, bu chaqqa qadar iymon aytmaganlarning iymon aytishi kar qilmaydiganligi ko'rsatilgan. Demak, oyatda dajjal to'g'risida Rabbning oyatlari deb ashundoq bayon kelgan. Bu oyatlarni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ana shundoq tafsir qilgan. Undaq bo'lgan ekan, dajjalning chiqishi kelajakda bo'ladigan bir g'ayb, qiyomatning bir alomati bo'lish sifati bilan Qur'ondami, mutawatir hadislardami kelgan bir haqiqatdir. Tuvanda dajjal haqida kelgan sahih hadislardan yana bir qancha misol olib o'tayli. Buning bilan dajjalni inkor qilgan xavorijlar, Jahmiyalar va ba'zi mu'tazilalarga shundaqla o'zini Qur'onchilar deb atavolgan buzuq toifaga raddiya bergan hamda ahli sunnat mazhabini isbotlagan bo'lamiz. Abu Bakr radhiyallohu anhuning qizi Asma radhiyallohu anha rivoyat qiladi-ki, kun tutilganda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ayoli Aishaning yoniga kelsam, kishilar namoz o'qiyotgan ekan, o'mi turib namoz o'qiyotibdi. Men kishilarga nima bo'ldi desam, Aisha osmonga ishorat qilib, subhanalloh dedi. Men kunning tutilishi alomatmi desam, beshini lang'ishtib, ha dedi. Men darhol namozga turdim. Oxiri beshim qayib, ko'zim qorong'ulashib ketdi. Men beshimga suv qo'yg'il turdim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozdan farigʼ bo'lib, ulug' Allohga minnatdorlik bildirib, hamd sano aytgandan keyin men ilgari ko'rib boqmaganning hammasini, hatto jannat bilan do'zaxni mushu o'rnimda ko'rdim. Andan menga shundoq vahiy qilindiki, sizlar qabranglarda dajjalning fitnasiga o'xshaydigan yoki yaqin keladigan fitna bilan sinilisizlar. Biringlar keltirilib uningdan bu odamga qanday qaraysan deb so'raladi. Mo'min odam yoki iymoni mustahkam kishi bo'lsa,
U bo'lsa bizga aniq mo'jizalar va hidoyat bilan kelgan Allohning elchisi Muhammaddir. Biz uning da'vatiga ovoz qo'shdik va uningga ergashdik deydi. U odamga sen solih bandalardan bo'lib uxlagan, sening payg'ambarga iymon keltirganligingni biz bilatdik deyiladi. Munofiq yoki shaklanguvchi bo'lsa, bilmayman. Kishilar nima degan bo'lsa, anglab shuni dedim deydi, dedi. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namozda mundaq deb duo qiladi: Ey Allah, o'rinliqdan, baqarib ketishdan, gunohdan, qarzdorlikdan, qabr siniqidan, qabr azobidan, do'zaxdagi savol so'roq siniqidan, do'zax azobidan, boyliq siniqining yomonligidan saqlanish uchun sendan panohlik tilayman. Yana namratlik siniqining yomonligidan saqlanish uchun sendan panohlik tilayman. Masih Dajjal siniqidan saqlanish uchun sendan panohlik tilayman. Ey Allah, mendan gunohlarimni qor, mo'ldir suvlar bilan yuvayotgaysan. Dilimni gunohlardan, xuddi oq kiyimdan kirni tozlayotgandek tozlayotgaysan. Men bilan gunohlarimning orasini xuddi mashriq bilan mag'rib orasini yiroq qilganingdek yiroq qilayotgaysan. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Bu kecha tushimda o'zimni Ka'baning yanida ko'ribdiman. Tushimda bug'doy o'ng kishilar ichida ko'rib baqqan eng chiroyli bug'doy o'ng bir kishini ko'rdimki, uning sen ko'rib baqqan chachlar ichidagi eng chiroyli chachdak chechi bor. Chechini yuyib tarib olgan bo'lib, uningdan suv tamchib turdi. Ikki odamga yoki ikki odamning mo'risiga tayinib turib, Baytullohni tavob qilib o'tibdi. Men uni ko'rib, bu kim deb so'rasam, Maryamning o'g'li Masih deyildi. Andan keyin shundoq qarasam, kaynida chachlari alteridak budur, o'ng ko'zi ko'r, uning bir ko'zi xuddi poltiyib chiqqan bir dal o'zimga o'xshaydi. Men uni ko'rib, bu kim deb so'rasam, Masih Dajjal deyildi. Aisha radhiyallohu anha men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning namozida Dajjalning siniqidan panoh tilaganligini anglagan degan. Abu Aliya rivoyat qilib bundoq deydi: Bizga payg'ambarlarning tog'asining o'g'li Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bundoq deganligini so'zlab bergan. Isro kechasi osmonga elib chiqilganimda Musoni ko'rdim. U budur chach, qaramtul, xuddi shanualiklardek egiz bo'y edi. Yana Aysani ko'rdim. U ara bo'y, oq pishmoq, qizg'uchiroq, chach silinib turadigan kishi edi. Yana do'zaxga muakkal farishta Maliknimi, Dajjalnimi ko'rdim. Shu qadarda Allah Rasulullohga yana bir muncha alomatlarni ko'rsatdi. Shunga Rasulullohning Musoni ko'rganligidan shaklanma. Anas radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini so'zlab bergan: Makka bilan Madinadan boshqa har qanday shahriga pat arada Dajjal dastimay qolmaydi. Madinaning har bir kirish ig'izida sap-sap farishtalar bo'lib, ular Madinani qo'g'daydi. Andan Madina butun aholisi bilan 3 qatim qattiq tavrab, oxirqisida Allah Madinadan barliq kafir, munofiqlarni chiqarib etadi. İbn Ömer radhiyallohu anhumaning o'g'li Zayd otasi İbn Ömer radhiyallohu anhumadan rivoyat qilib deydi-ki, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oramizdagi chaqda Hajjatul Vido deb paranglashdik. Ammo Hajjatul Vidoning nima uchun shunday atalganligini bilmaydik. Ashu hajda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hojilarning orasida turib Allohga loyiq ravishda sana o'qidi. Andan Masih Dajjalni tilga olib, uzun to'xtalib, Allah avatganligi payg'ambar o'z qavmini Dajjaldan ogohlantirgan. Nuhmu, uningdan keyingi payg'ambarlarmi ham o'z qavmlarini Dajjaldan ogohlantirgan. U sizlarning oranglarda chiqadi. Uning ahvollarini bilolmay qolganinglar bilan Rabbinglarni bilmay qolmaysizlar. Rabbinglar sizlarga notunish emasdir. Buni 3 qatim takrorladi. Rabbinglar yakchashma emas. Dajjal bo'lsa, o'ng ko'zi ko'rdir. Uning bir ko'zi xuddi pul tiyib chiqqan bir tal uzumga o'xshaydi. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurida Dajjalning gapi bo'lib edi. Rasululloh ko'zi shishidek yap-yeshil dedi. Qatada Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har qanday bir payg'ambar o'z ummatini yakchashma kazzobdan, Dajjaldan ogohlantirgan. Bilib qo'yinglarki, u yakchashmadir. Rabbinglar bo'lsa yakchashma emasdir. Dajjalning qo'shimisiga kafir deb yozilgan degan. Bu vaqtda yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu bilan Ibn Abbas radhiyallohu anhumalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan hadis rivoyat qilgandir. Yana bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Dajjalning qo'shimisiga kafir deb yozilgan. Uning ishini yomon ko'rgan har bir kishi yoki mu'min o'qiydi degan. Yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilinglarki, sizlarning hech qaysinglar toki o'lganga qadar Rabbi azza va jallani hargiz ko'rmaydi degan. Yuqorqi hadislardan Dajjalning sifatlari ma'lum bo'ladi.
Uning sochlari altiridek budur, o'ng ko'zi ko'r, so'l ko'zi yap-yeshil bo'lib, xuddi pul tiyib chiqqan o'zimga o'xshaydi. Qo'shimisiga kofir deb yozilgan bo'lib, buni savodliq yoki savodsiz har bir mo'min o'qiy oladi. Yana yuqorqi hadislardan Dajjalning chiqishining qiyomatning cho'ng alomatlaridan biri ekanligi ma'lum bo'ladi. Yana Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda Dajjalning tug'mas ekanligi va Makka bilan Madinaga kirilmaydiganligi bayon qilingan. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu deganki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga Dajjal to'g'riliq uzun so'z qilib bergan. O'z vaqtida bizga so'zlab berganlarning bir qismida mundoq degan: Dajjal Madinaga kirish uchun Madinaning sho'rliq bir yeriga keladi. Vaholanki, Dajjalga Madina ko'chalariga kirish harom qilingan. Ashu kuni Dajjalning oldiga kishilarning ichidagi eng yaxshisi yoki yaxshilardan biri chiqib, guvohlik bermanki, sen Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga gapini qilib bergan Dajjaldursan deydi. Dajjal agashkichilarga: "Aytinglarchi, men bu odamni o'ldirib, ondan tirildirsam, bu ishdan ilohligimdan shaklanamsizlar" deganda, ular: "Yo'q, shaklanmaymiz" deydi. Shuning bilan Dajjal u kishini o'ldirib, ondan tirildirdi. Uni tirildirganda u kishi: "Alloh bilan qasamki, men Dajjalni bugünkidek obdan tunib baqmagan" deydi. Dajjal: "Men uni o'ldiruvdiman desammi, uni o'ldirolmayman-g'o" deydi. Hafiz ibn Hajar aytadi: "O'ldirib tirildirish payg'ambarlarning katta mo'jizalaridan tursa, ilohlik da'vosi qiladigan bir kazzab uningga qandoq erishidi?" Javob: bu bandalarni sinash uchun bo'ladi. Chunki ularning qo'lida uning qilgan da'vosida haqsiz ekanligini bildiradigan, uning yakchashma ekanligi, qo'shimisiga kofir deb yozganlik ekanligi, uni har bir musulmon o'qiy oladiganligidan iborat paketlar bor bo'lg'achqa, uning da'vosi kufrlik belgisi. O'zining va qadr-qimmatining kamtukligi bilan birlikda oqmaydi. Shunga ikkinchi qatim o'ldiray deb o'ldirolmaydi. Navoda u iloh bo'lgan bo'lsa, u xatni yuzidan yo'qotayotgan bo'ladi. Payg'ambarlarning mo'jizalari bo'lsa zidliqdan xolidir. Yana Fatima bint Qays radhiyallohu anha rivoyat qilgan uzun bir hadisda Dajjalning hayot ekanligi, so'lab qo'yilgan bo'lib, keyin mashriq tarafdan chiqadiganligi bayon qilingan. Yana bir hadisda uning Xurosondan chiqadiganligi, Isfahanlik yahudiylardan 70 mingga uningga ergashadiganligi bayon qilingan. Yana Dajjalga nurg'un ayollar ergashadiganligi bayon qilingan. Muslimdagi ba'zi hadislarda Dajjal musulmonlar bilan rimliqlar o'ttirisida yuz beradigan cho'ng janglardan keyin chiqadiganligi ko'rsatilgan. Bu janglarda musulmonlar o'lja elib g'animatlarni taqsim qilayotganda Dajjal chiqdi deb xabar keldiganligi bayon qilingan. Dajjal elib keladigan fitnalar haqida mundaq sahih hadislar bor. Ribiy ibn Hirash rivoyat qiladi-ki, Uqba ibn Amr radhiyallohu anhu Huzayfa radhiyallohu anhuga bizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan anglaganlarni aytib bermamdilar dedi. U javoban mundoq dedi: "Men o zotning mundoq deganligini anglagan. Dajjal chiqqanda uning bilan birga o't bilan suv bo'ladi. Kishilar o't deb qarag'ini amaliyotda sovuq suvdir. Kishilar sovuq suv deb qarag'ini bo'lsa, amaliyotda kuydiradigan o'tdir. Qaysonlar bu ahvolga yo'liqsa, o't deb qarag'anni tanlasin, chunki u tatliq sovuq suvdir." Qays rivoyat qilib deydi-ki, Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu menga mundoq dedi: "Hech kim Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Dajjal haqida men so'raganda ko'p so'rab baqmagan. U zot mendan uning sana nima zini bor deb so'raganda, men kishilar uning bilan birga tog'dak non, daryodak suv bor deyishibdi desam, Rasululloh u Allohga unchalik bo'lishdan qadrsizdir" dedi. Dajjalning fitnasidan tuvandagi ishlar bilan saqlanqili bo'ladi. 1. Kahf surasining 5dan yoki oxiridan 10 oyat yodlash. Abu Darda radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundoq degan: "Kimki Kahf surasining 5dan 10 oyat yodlasa, Dajjaldan saqlanib qoladi." Yana bir rivoyatda, kimki Kahf surasining oxiridan 10 oyat yodlasa, Dajjaldan saqlanib qoladi degan. Buning sababi shuki, Ashabul Kahf vaqaligida nurg'unlagan ajoyib ishlar, mo'jizalar bo'lgan. Bularni yaxshi tushunib, anqiragan, mazmunini o'zlashtirgan kishi ogoh bo'lib, Dajjal fitnasidan gangrab qolmay, uning fitnasidan saqlana oladi. Shunga yana bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Sizlardan kimki uningga uchrab qolsa, uningga Kahf surasining 5dan 10 oyat o'qisin" degan. 2. Uningdan neri turish. Ummu Sharik radhiyallohu anha rivoyat qilib deydi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Kishilar Dajjaldan qochib tog'larga ketishidi" degan. Ummu Sharik radhiyallohu anha: "Undaq bo'lsa, u kunda arablar qayerda?" deb so'raganda, Rasululloh: "Ular bek oz" degan. 3.
Makka Madinaga berib panohlanish. Yuqorida Dajjalning Makka Madinaga kirolmaydiganligi haqidagi hadislar bayon qilindi. Yana mundaq kelgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga Masih Dajjalning qo'rqinchisi kirolmaydi. U kunda uning 7 darvozasi bo'ladi. Har bir darvozada 2 farishta qo'g'dab turadi degan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaning kirish og'izlarida muhofizachi farishtalar bor. Madinaga vabomi, Dajjalmi kirolmaydi degan. 4. Dajjalga uchraganda uningga yolg'on aytding. Rabbim Alloh, men uningga tavakkul qildim deyish. Bundaq desa, Dajjal uningga ziyon uralmaydi yoki fitna sololmaydi. Sahih hadisda shundaq kelgan. 5. Dajjal fitnasidan panohlik tilab turish. Yuqorida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namozda Masih Dajjal sinoqidan saqlanish uchun sendan panohlik tilayman deb duo qilganligi bayon qilindi. Albatta, aqlning islomda alohida o'rni bor. Barliq takliflar aqlga bog'liq, lekin aql cheklik bo'lg'achqa, g'aybiyatni, shariat ahkomlarining tafsilotlarini aql o'zi yolg'iz bilib bo'lolmaydi. Shuning uchun Alloh payg'ambarlarni avatib kitoblarni nozil qilgan. Undaq bo'lgan ekan, nurg'un sahih hadislar bilan isbotlangan Dajjal vaqaligini inkor qilish yoki rad qilish to'g'ri yo'ldan chetnab ketganlik bo'ladi. Shayx Muhammad Abduh Dajjalni inkor qilgan. Uning shogirdi Shayx Muhammad Rashid Rizamo Dajjal haqidagi ba'zi hadislardan shaklangan. Hadisni inkor qiladigan Qur'onchilar toifasimi Dajjal Qur'onda tilga ilinmagan deb rad qilgan. Amaliyotda Dajjal haqida kelgan hadislar mutavatir darajasiga yetadi. Yetmaydi degan taqdirdami sahihayndagi nurg'un hadislar buningga ishonishga kifoya qiladi. Bu hadislar Dajjalning qandoq maxluq ekanligi, sifatlari, chiqish o'rni va vaqti, qo'lidan keladigan ajoyib g'aroyiblar haqida bir-biriga zid emas. Shunga aqlga zid keladi deb yoki Qur'onda aniq bayon qilinmagan deb Dajjal vaqasini rad qilish nodonlikdan boshqa narsa emas. Dajjalning halokati to'g'risidagi hadislar Isa alayhissalomning zamoni oxirida tushishi to'g'risidagi hadislar bilan zich bog'langan. Chunki Dajjal Isa alayhissalomning qo'lida o'ldiriladi. Demak, bu ikki masala ahli sunnat e'tiqodi bo'yicha iymon etish kerak bo'lgan masalalarning biridir. Uning ustiga g'aybga ishonish mu'minlarning alohida sifatidir. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Dr. Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom, 21 numurliq fatvo.